Keling aka, yuvish kerakmi? Ha, chiroyli qilib yuvib bering aka shuni. Bo'ldi, xo'p. 969. Yuvib beradigan odam bormikin? Keling aka, mana men borman-da. Men yuvib beraman-da aka mana. Charchamayapsizmi? Yuvib bera olasizmi aka? Yuvib beraman aka. Bo'ldi, ashtikon chiroq qilib berasizmi aka? Xo'p. Aka bo'lib qoldimi? Ha, bo'ldi aka, xudo xolasa. Xo'p aka, nechi pul bo'ldi bizdan aka? Aka, mashinangiz bo'ldi. Bo'ldi uka. Sizga ham rahmat a. Mana xizmatingiz uka. Xo'p, rahmat. Tushunmadim aka. Narigi mashina siznikimi? Ha uka. Siz o'zi mo'lkachimisiz aka? Yo'q uka. Mo'lkachi emasman. Bu dadam rahmatlikni mashinasi edi. Bundan 2 yil oldin sizlarga nasib qilgan ekan. Shunga dadam mashinasini ko'rib, shu mashina keluvdi, ichim muzlab ketdi uka. Har doim shu skameykada stolda o'tirardi. Men o'zim yuvib, duosini olib yurardim. Shu mashinani ozgina bo'lsa ham dadam oldimda yo'q bo'lsa ham yuvib maza qildim uka. Otangiz bormi? Bor aka, Allohga shukr. Otangiz hayot bo'lsa uka, qadriga yeting. Sizga rahmat ukajon. Yana bir bor menga dadamni eslatdingiz. Dadajonim sog'indim sizni juda. Nahot ko'zlaringiz mangu uyquda. Dadajonim sog'indim sizni juda. Nahot ko'zlaringiz mangu uyquda.